Yo'l patrul xizmati inspektori har kuni turli toifadagi xarakterdagi fuqarolar bilan muloqotda bo'ladi. Xizmat davomida ziddiyatlar, bahsli vaziyatlar kunda kunora yuzaga keladi. Albatta, inspektor har qanday holatda ham qonun doirasida vakolatdan chetga chiqmagan holda ish olib borishi shart. Shu boisdan tizim xodimlarining ruhiyatini ko'tarish, kasbga bo'lgan mehrini oshirish, stress va charchoqlardan qutulish uchun kerak bo'ladigan mashqlar bilan tanishtirish maqsadida haftaning ma'lum kunida psixologlar tomonidan ularga turli psixologik mashg'ulotlar tashkil etiladi. Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasida ham ushbu an'ana doimiy tarzda yo'lga qo'yilgan bo'lib, xodimlarni fuqarolar bilan xushmuomala munosabatlarini ta'minlash, faoliyatlari davomida yaxshi kayfiyatda ish olib borishlarini yo'lga qo'yish uchun turli darslar, treninglar, mantiqiy test jarayonlari o'tkazib kelinadi. Bu galgi mashg'ulotlar ham Respublika Ichki ishlar vazirligi, Jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xavfsizligi xizmati mas'ul xodimlari bilan hamkorlikda tashkil etilib, inspektorlarga xizmatni o'tash jarayonida turli stressli, qaltis va nizoli vaziyatlarda o'zini asab ruhiy jihatdan barqaror tuta olishlari, to'g'ri qaror qabul qilishlari, muomala madaniyatiga rioya etishlarida yuzaga keladigan muammolar haqida suhbat tashkil etildi. Trening davomida tashkil etilgan qiziqarli mashqlar esa xodimlarning charchoqlarini chiqarishga, madaniy xorda qolishlariga yordam berdi desak, mubolag'a bo'lmaydi. Bu kabi mashg'ulotlarni doimiy o'tkazib borish inspektorlar orasida sohaga bo'lgan mas'uliyatni oshirish bilan bir qatorda fuqarolar bilan yuzaga kelishi mumkin bo'lgan salbiy vaziyatlarni oldini olishga xizmat qilsa ajab emas.